Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sohbetimizin mavzusu içtimai adablar hakkında gaplaşıp farzandlarımızı, yaşlarımızı bugün azizler içtimai illetlerden asraşlık hakkında gaplaşamız. Hazır ki mavzuyumuz. En katta illet ne de bilasiz mi? Vaktini, ömrini israfıdır. O'zi aslida eng qimmat narsa bu umr. Umrni hech narsa bilan topa olmaymiz. Alloh berib qo'ygan qushu hayot buni bir soatini ham uzaytira olmaymiz. Hech qachon inson umrini o'zini xohishi bilan uni uzaytirib boshqa qila olmaydi. Lekin shu hozirgi davrga kelib millionlab tillolariga topil olmaydigan umr afsuski eng qadrsiz holatga keldi. Eng isrofi umrdik. Nonni isrof qilma, ovqatni isrof qilma, pulni isrof qilma, buni isrof qilma deb gapirishimiz ko'p, lekin umr isrofchi. Umr qattiq isrof bo'lyapti. Mana shuning uchun umrga e'tibor berishligi lozim bo'ladi. Umr nima uchun berilgan azizlar? Umr mana shu Allohning bergan ne'mati bo'lib, bunda ibodatimizni go'zal qilishlik, hayotimizni chiroyli qilishlik uchun ilm, ma'rifat, hunar, kasb, ibodat hammasini mujassam qilib o'tkazishlik. Biz imtihon uchun kelganmiz azizlar. Umr g'animat. Hammamiz bu darvozadan kirib, ikkinchi darvozadan chiqib ketmoq uchun navbat kutib turibmiz. Qaysinimiz avval, qaysinimiz keyin, Alloh o'zi bilguvchi. Lekin mana shu umr mobaynida nima qila oldik? Qanday o'tkazyapmiz umrimizni? Bu savolni o'zimizga ko'p-ko'p berishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah wa hum yastarikhuna fiha robbana akhrijna na'mal solihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir." Sadaqallahu alazim. Alloh aytayaptiki, vaqti kelib inson olamdan o'tib, o'lim nimaligini bilib, qabr nimaligini bilib, azob nimaligini bilib, hamma yo'lni bilgandan keyin Alloh taologa aytarkanki, faryod qilib, baqirib, dod deb aytarkan o'tgan odam. Allohga aytarkan, "Robbana akhrijna, ey Robbimiz, bizni qayta chiqargin. Bizni bu dunyoga qayta chiqargin." O'sha mahalda qilmagan amallarimizni boshqatdan yaxshilab, boshqacha yaxshi amallarni qilaylik, bizni chiqargin deb so'rarkan. Alloh aytarkanki, axir biz sizlarga eslatma oladigan kishi eslatma olgidek uchun umr bermaganmidik? Umr bergan edik-ku, eslatma oladigan. Nega o'sha paytda qilmadingiz? Sizlarga ogohlantiruvchi payg'ambar ham kelgan edi-ku. Nega ogohlanmagan edingiz? Nega endi o'lgandan keyin bu holatlarni ko'rib mani chiqar deyapsizlar deb aytarkan Alloh taolo. Lekin unda kech bo'ladi. Biz mana shu dunyoda hayot bo'lib turganimizda qilib olishimiz kerak. Bilmaymiz ertaga nima bo'ladi. Hech kim bilmaydi. Yoshlarimizdan iltimos qilardimki, umrimizni g'animat bilib mana shu paytda eng savobli ishlarni qilib oling. Qariganda qilaman demang. Qariganda, keksayganda dinimiz, shariatimiz shunday bag'ri kengki, Alloh bandalariga shunday rahmlikki, keksalar uchun juda ko'p imtiyozni chiqarib qo'ydi. Tika turib namoz o'qiy olmasa o'tirib o'qisin dedi. Roza tutish qiyin bo'lsa roza tutmasin. Ha? O'rniga fidyasini bersin, va hokazo qilsin. Agar mabodo ba'zi ibodatlarda qiyinchilik bo'lsa mana buni qilsin. Hamma imtiyozni berdi yoshi keksalarga. Endi yoshlikdaqa qila olmaydi. Ammo lekin yoshlik mahalda biz hamma narsani go'zal qilishimiz mumkin. Xoh u ibodat masalasi bo'lsin, xoh u ilm masalasi, ilm olishlik, xizmat qilishlik, hammasini shu yoshligimizda qilib olishimiz kerak. Ayniqsa yoshlar bugungi kunda umringizni bekordan bekor, ko'p bekorchi orzu havaslarga sarflab o'tkazib yuboramiz-u
Lekin eng qadrli bo'lgan umr bilan, mana shu umr mobaynida yoshligimizdagi eng qadrli bo'lgan g'animat bo'lgan ota-onamizga qay darajada xizmat qila olyapmiz, buni ham hisobini olaylik. Vaqtimizni juda ko'pini internetga sarflaymiz, telefonga sarflaymiz. O'zingiz bir sarhisob qilib ko'ring. Bir kunda necha soat internet ishlatyapsiz? Uni o'zim noh kirsa bilasizlar, ko'rsatadigan ichida grafik bor, qancha ishlatyapmiz. Bir ko'ringda umringizni hisoblab ko'ring. 24 soat. Necha soatini uyquga sarflayapsiz? Chiqarib yuboring. Necha soatini internetga sarflayapsiz? Buni ham chiqarib yuboring. Necha soatini taomlanishga sarflayapsiz? Buni ham chiqarib yuboring. Necha soatini do'stingiz, og'ayningiz bilan gaplashib o'tirishlikka sarflayapsiz? Hammasini chiqarib yuboring. Necha soatini ibodatga sarflayapsiz? Necha soatini ota-onangiz bilan xizmat qilib, suhbat qilishga sarflayapsiz? Bir yigitdan so'radim. Bir kunda 24 soat vaqtingiz bo'lsa, shu 24 soat vaqtingizni qanchasini ota-onangizga bag'ishlaysiz desam, o'ylanib o'tirib, to'g'risi dedi, otam bilan suhbat qilmasdan, suhbat qilib o'tirmaganimga bugun 15 kun bo'pti, o'ylab qarasam. Ketaman, kelaman, kelganimda otam yo'q bo'ladi, boshqa bo'ladi. Onam bilan baz-bazda taomda ko'rishibmiz. Vaqtni, umrni o'tishini qarang. Qancha narsaga topilgan vaqt ota-onani xizmatiga, ota-onani duosiga topilmasin. Eng yoshlikdagi g'animat kunlar shu emasmi? Qancha vaqtini sarflayapmiz? Qancha o'sha ketgan bekorchi internetga, ketgan bekorchi o'yinga, bekorchi kinoga sarflagan vaqtimizni bir og'iz o'tirib otamizni oldida o'tirib, otajon, qo'yningiz nima tusayapti? Nima qilsam rozi bo'lasiz? Nima qilsam xursand bo'lasiz deb qo'yinga. Otangizning yuziga qarab turing. Ularning yuzidagi o'zgarish, ularning yuzidagi xursandchilik sizni soatlab o'tirgan internetdagi eng yaxshi ko'rgan filmingizni ko'rishdan ham yaxshiroq bo'ladi. Yoshlikda bilmaymiz ekan. Bir kuni bir odam kelib menga aytayaptiki, Domla deydi, shu bir menga duo yozib bering. Qanaqa duo? Bilmayman deydi. Shu bitta duo bo'lsa-ki, shu duoni o'qisam tushimga onam kirsinlar. Onam o'tib ketdi. Shunaqa sog'onamanki, sog'inganimdan tushimga hech bo'lmasa kirsin deyapman-u, lekin topa olmayapman. Hech bo'lmasa tushimga kirsin. Men gapiryapti, ko'zimga yosh keldi. Men aytdimki, bunaqa duo yo'q-da. Lekin tirik mahalda qay darajada foydalangan, buni o'zi biladi, o'zimiz bilamiz. Shuning uchun azizlar, eng birinchi bizni mana shu umrimizdagi eng birinchi bo'ladigan vaqtimizni shu narsalarga sarflashimiz kerak. Ota-onani rizoligi, ularning xizmati, ibodat, xayr-baraka, yaxshilik. Chunki yoshlikda hamma narsani eng mukammal darajada qilib olish imkoniyati bor. Xoh u namoz bo'lsin, xoh u ihson bo'lsin, xoh u ta'lim bo'lsin, xoh u kasb kamol bo'lsin, hammasini qilib olish imkoniyati yoshligimizda bor. O'smirligimizda bor. Mana shu narsani g'animat bilmoqligimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hadislari bor. Imom Termiziyda kelgan, buni ko'p qaytaramiz. Iqtanim xomsa qobla xamsin. 5 narsani, 5 narsa zavolga ketkizmasdan turib g'animat biling deganlar. Mana shundan eng birinchisi mana shababaka qobla haramik. Yigitlikni keksalik ketkizib qo'ymasdan turib g'animat biling. Umrni o'lim ketkizmasdan turib g'animat biling. Sog'ligini kasallik ketkizmasdan turib g'animat biling. Boylikni faqirlik ketkizmasdan turib g'animat biling. Bir narsaga mashg'ul bo'lmasdan turib bo'sh vaqtingizni g'animat biling. To bir narsa band qilib qo'yganda bu farog'atni topa olmay qolasiz. Bularni g'animat biling deganda ana o'shindan unumli foydalanishasizlar. Yoshlar bugun hayotimizni, umrimizni faqat manfaatli narsaga sarflashimiz kerak. Ilmga, ma'rifatga, savob ishlarga, mana shu narsa biz uchun eng muhim. Bugungi ijtimoiy muammolarimizdan, ijtimoiy illatlarimizdan demak eng birinchisi azizlar mana shu umrni isrof. Umrni bir daqiqasini ham isrof qilmaslik kerak. Hammasidan unumli foydalanishlik kerak. دعا
dünya ahiret için hareket kılış gerek. Dua kılaylık Allah'ım. Hamalarımızın avvalı utip gitgenlerimiz rahmet kılsın. Koygenlerimizi salamat kılsın. Umurumuzu ganimet biledigen. Hayatımızı ganimet biledigen. Yaşlıklarını ganimet biledigen umur ata kılsın. Bana şimdi nimetlerini darih tutuşlikten Allah özü saklasın. Ve sallallahu ta'ala ala khayr halkı Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu akbar. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sohbetimizin mavzusu içtimai adablar hakkında gaplaşıp farzandlarımızı, yaşlarımızı bugün azizler içtimai illetlerden asraşlık hakkında gaplaşamız. Hazırki mavzuyumuz. Azizler, yaşlar masalası bu daimi ravishda ahamiyetli mavzu hisoblanadi. Agar biz farzandlarimizga, kelajak avlodimizga e'tibor bermasak, bizni dunyoyu oxiratda qiyinchiliklar kutyapti. Chunki bola chaqa bizga omonat berilgan. Ularni tarbiyasi, ularni chiroyli holatda qilishlik hammasi bizni gardanimizga. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o'rgatganlardek kulli mavludin yuladu alal fitra. Dunyoda tug'iladigan bola borki u pokiza fitratda tug'iladi. Lekin Peygamberimiz aleyhissalom aytdilarki, ammo ularning ota-onasi kimisidir yahudi, kimisidir majusi, kimisidir nasroniy qilib tarbiya qiladi. Dinda sobit turishlik, dini mustahkam turishlik mas'uliyati bolani pokiza fitrati bilan berilgandan keyin ota-onani zimmasiga yuklayapti. Demak biz Allohning huzurida mana shu bola chaqamiz uchun javobgarmiz. Bolalarimizni, farzandlarimizni kelgusida yaxshi bir inson bo'lishligi uchun ota-onadan eng birinchi talab qilinadigan narsa nima edi? Taqvo, halollik. Imom Buxoriyni Imom Buxoriy qilgan onalarining duosi-yu otasini halol dunyosi. Otalari olamdan o'tayotganda bir qancha mablag' qoldirib ketdi. Vasiyat qilib, "Men shuncha tillo qoldiryapman, bir bino qilinglar, o'qilinglar, bunday qilinglar, bunday biror bir narsalarni xarid qilinglar" deb aytmaganlar. Vasiyatlar shunday bo'lganki, "Mana men shuncha dunyo qoldiryapman. Bu dünya bilen sarıflat bana bollarımı okutayım" degen onasıya. İlim verin, marifet verin, şunge sarıflayın deyip orkasından etkenler ki bana kaldırıyatken mirasının içinde bir dirhame deyem, bir sume deyem şüphe yok degen. Şüphe bulmagenliği üçün, haram araleşmagenliği üçün İmam Buxoriy'de zat çıktı da. Bugün savol berishimiz kerak. Nega İmam Buxoriy, İmam Termiziy, İmam Maturidiy, İbn Sino al-Xorazimiy, boshqa-boshqa ulamolarni yetishtira olmayapmiz? Demak, bugun bola chaqamizga berayotgan taomga qarashimiz kerak. Xalqumga qarash kerak. Halol bo'lsa, haromdan qochsak, birovni haqqidan hazar qilsa, poradan hazar qilsa, o'g'irlikdan hazar qilsa, peshona teri bilan halol mehnati bilan boqsa, dunyoga kelsa, ana o'sha bola jamiyat kutgan büyük bir inson bo'ladi. Shuning uchun eng birinchi biz mana yoshlar avvalo farzandlarni dunyoga keltirishga sababchi bo'lib Alloh inon qilib berarkan bularni mana shu luqmasiga. Imom Buxoriyda yana ikkinchi Buxoriy bo'lishlariga sabab onalarining duolari bo'ldi. Hatto ko'zi ojiz bo'lib qoldi yoshligida. Yig'lab Allohga duo qilgandan keyin ko'zlarini ochib yubordi. Hatto qalb ko'zini ochdi. Mana butun dunyoga mashhur olim bo'ldilar. Hozirgacha shuncha asr o'tsa-da dunyoning qayeriga borsak Imom Buxoriydan faxrlanib yuribmiz. Buning
taxtida albatta o'sha taqvoli halol ota-yu taqvoli duogo'y onaning xizmati. Shuning uchun farzandlarga juda ham e'tibor berishimiz kerak. Endi bugun azizlar, mana shu farzandlarimiz katta bo'ldi. Jamiyatda o'smirlar ko'p. Hozir bizni diyorimizda mana shu jamiyatda ko'pchiligini yoshlar tashkil qilar ekan. Shuning uchun biz yoshlar haqida ko'p gapiryapmizki, yoshlarimizni agar isloh qilib olsak, yoshlarimiz to'g'ri yo'lga tushib qolsalar, yoshlarimiz Allohni tanib qolsalar, yoshlarimiz taqvodor bo'lib ulg'aysalar, demak kelgusida mana shunday taqvoli, salohiyatli, odobli, ota-onasiga mehribon, vatanparvar, dinparvar, bunaqa bir jamiyatning eng namunalik insonlaridan tashkil topgan jamiyat barpo qilamiz. İkinci illat bugünlük kunda azizler, ko'rayotgan bo'lsanglar, qimor va turli aqlni ketkazuvchi narsalar bilan shug'ullanish, iste'mol qilish. Qimor bir paytlar ehtimol qartada bo'lgandir. Hozirga kelib qimorni shunaqa turlari chiqib ketibdiki, o'tirib telefonda, internetda o'ynashyapti. Buni orqasidan qarzga botib qolayotgan yigitlarni ko'ryapmiz. Bitta odam aytayapti, tuppa-tuzi yigitda aytayapti, falonchini o'g'li dedi. Mana shu internetda qimor o'ynab 300 ming dollarga tushibdi, uyini sotib ota-onasini ko'chaga qo'yibdi. Birovdan qarz olib ishlatib o'rgan, yutkizgan. Bunaqa qimorlar ko'payib ketdi, qimorni turi ham ko'payib ketdi. Endi uni kelib bizdan so'raydiganlar ham ko'payib ketdi. Mana bu narsani qilsa qimor bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mana uni o'ynasa bo'ladimi? Bunday qilib qilsa bo'ladimi? Endi uni har birini turini men bilmayman. Uni nomlarini ham to'g'risi hammasini bilmayman. O'zi ko'payib ketgan. Aytishyapti internetda bunaqalar bor. Lekin men bitta shar'iy qoidani aytib qo'yay. Shu qoidadan o'zimiz chiqarib olishimiz kerak. Ikkita odam yoki ikkitadan ziyod odam o'rtaga pul qo'yib bazisi yutib, bazisi yutkizadigan har qanday o'yin qimor. Mana shu qoida, shuni esdan chiqaringlar. Bir nechta odam o'rtaga pul qo'yib, bazisi yutib, bazisi yutkizadigan bo'ldimi? Bu qimor. Sovrin boshqa. Masalan, bitta badavlat odam bitta musobaqa o'tkazyapti-da, g'olibga men mana bu narsani mukofot qilib beraman desa, bu boshqa narsa. Lekin ko'pchilik o'rtaga pul qo'yib, ba'zisi yutib, ba'zisi yutkizsa bu qimor. Bu harom. Bu harom. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, astaezu billah. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu ridsun min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Alloh aytayapti. Bu chaqiruv azizlar. Kim iymon keltirgan bo'lsa shunga. Bu chaqiruvdan faqat iymon keltirgan odamgina xafa bo'lmaydi. Chunki u sizni Alloh chaqiryapti shu. Ey iymon keltirganlar degandan keyin kim Allohning borligi birligiga iymon keltirgan mu'min bo'lsa, mana shu chaqiriqni labbay deydi. U chaqiriq insonning chaqirig'i emas. Bu Allohning chaqirig'i. Alloh chaqirib turib aytayapti, ey iymon keltirganlar. Eshitib olinglar deyapti. Albatta may, ya'ni mast qiluvchi ichimliklar, qimor, but sanamlar va fol ochadigan cho'plar, har xil fol ochishlar shaytonning ishidan iborat. Shaytonning ishidan iborat ifloslikdir, ridsun ifloslikdir, najasdir mana bu narsa. Undan chetlaning. Shoyat shundan najot topsangiz. Mana Alloh taolo Qur'onda aytib qo'ydi. Qama nimadan ketishligimiz. Qimor bo'lsin, ya ichimlik bo'lsin, mana bunday pol ochishlar bo'lsin, bular hammasi shaytonning amalidir. Bundan qochinglar dedi. Qimordan qochish kerak sizlar. Haromdan qochish kerak. Shundagina biz demak halollikka intilamiz va topgan pulimiz halolga sarflaymiz. Duo qilaylik, Allohim hammalarimizni avvalo o'tib ketganlarimiz rahmat qilsin. Qolganlarimizni salomat qilsin. Umrimizni g'animat biladigan, hayotimizni g'animat biladigan, yoshliklarni g'animat biladigan umr ato qilsin. Mana shunday ne'matlarni darig' tutishlikdan Alloh o'zi saqlasin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar.
Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sohbetimizin mavzusu ictimai adablar hakkında gaplaşıp farzandlarımızı, yaşlarımızı bugün azizler ictimai illetlerden asraşlık hakkında gaplaşamız. Hazırki mavzuyumuz. Üçüncü ictimai illet bugünlük günde yine en yukarı derecede götürülgeni bu manevi buzukluk. Yine haklıyımız mı, haklamayımız mı ictimai tarmağa kaydımız. Bugün internet ham Allah'ın nimeti sıfatı da faydalanış imkanı. Ondan çok narsanı alışımız mümkün. Mesela ben uzun faydalanamam ictimai tarmağdan, internetten. Dünyanın juda katta-katta kütüphanalariga a'zo bo'lganmiz. Kerak bo'lsa kitoblar olib o'qiymiz. Kerakli ma'lumotlarni olamiz. Dunyodagi yirik-yirik ustozlar, do'stlar, og'ayni, ulamolar bilan fikr almashamiz. U boshqa narsa, u katta ne'mat. Bundan unumli foydalanish. Ammo-lekin bunda ikkinchi bir tomoni bor. Bu balo, ofat. Fahsh ko'payib ketdi. Fahş köpeyip gitti. Ciddi ihtiyat buluş gerek. Yaşlarımız ki, şu narsanı talim verip aytamız ki, o şu internette ilacı barıca, o şu filtrini koyarsız mı, ne maksiz kılın ki, şunu korsatmaslık imkaniyatı var bugün, hazır. Şu anda dasturlar barıken, koyarsız korunmaydı. Şunu kıvalış gerek. Çünkü hazır, siz yakşı narsanı körüyetkeninizde, onu arası da reklama kılıbın beri yaptı. Fahş ki tolup gitti. Fahşga to'lib ketdi, buzuqlik. Mana bu narsa zinoga yetaklaydi azizlar. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda sa'izu billah wala taqrabu zina innahu kana fahisha va sa'a sabila diman aytadi. Ya'ni zinoga yaqinlashmang deyapti Alloh taolo. Zino qilmangmas, zinoga yaqinlashmang. Albatta u fahsh va yomon yo'l. Mana shu zinoga yaqinlashtiradigan hamma narsadan qochish kerak. Zinoga eng yaqinlashtiradigan narsa mana shu ma'naviy buzuqlik, mana bu ko'rishlik, ko'z orqali bo'ladi. Shuning uchun ertaga Allohning huzurida uyalib qolmasligimiz uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam zinokor mu'min holida zino qilmaydi degan hadislarni eshitib, qo'rqgan holatda bunga yetkazadigan hamma yo'lni to'sish kerak. Ko'zimizni olib qochishimiz kerak. Bu nafaqatgina internet, o'zi ko'cha, qo'y, hamma joyda yurishda inson o'zini, ko'zini ehtiyotini qilish kerak. Yomon narsalardan, fahshlardan, gunohlardan, ma'siyatlardan ko'zni saqlashlikka o'rganishimiz kerak. To'rtinchi illat bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yoshlar orasidagini biz eng mashhurlarini olyapmiz-da. Yoshlar orasida keyingi paytda tarqagan illatdan bittasi, bilmayman nega bunaqa bo'lib qoldi. Shafqatsizlik. Yoshlar orasida shafqatsizlik, qotillik kuchayib ketdi. Mana yangiliklarni ko'ramiz. Falon joyda ikkitasi urushib ketib, birini pichoqlab qo'yibdi. Ko'pchilik bo'lib urushib ketib, birini biri o'ldirib qo'yibdi. Birini bunday qildi, birini uribdi, birini so'kibdi. Kechirasizlar. Bu har bir qilgan ishimiz uchun qiyomatda javob beramiz. Bir hikoya o'qib qoldim. Bugün vakiyeni, hikayeler kılıp yazıken eken. Bir adam dedi, bazarda bana şu yelkesinden kolu yok bir adam bakırıp yürüp deyken. Ey adamlar beni koruyorlar. Zalimdi, haletini koruyorlar. Ben şu zalimdim, şu haletki geldim. Buranın hakkından korkuyorlar. Buraya zulüm kılmıyorlar de bakırıp yürüp deyken. Kim de adam sorabdi, her zaman şuna kadar yürüpsiz, nege buna kadar deyse, ayıtı veripti. Ben deyip de, cüdeyen bakuvat, küçülük adamıydım.
şu yol tosarlık bilen tirikçilik kılardım. Bir günü dedi, bitti balıkçı gelip balık tuttu dedi. Balık tutup kiliyetken eken haliki adam da tohtatıptı da değil mi bu balığa bir deyip koyduğunu alıp koyduğunu. Balıkçı yığılıp durup ayıttı ki, ey birader, ben cüde kembeğalı adam var. Başka pulum yok, tirikçilikim yok. Üyüge şu balığı da abarı pişirip veremem, bana çakam ki, şunu yiydi. Hazır bir günlük beni tamamımı, vallahi mi aç kaydırasız dese, abdı da bari yok halde haydab. Küçük oraya dese küçük yetmeydi, alay dese kuvveti yetmeydi. Üyüge ketipti. Haliki abarı balığını pişiremem deyip dedi, şunda balığını üçleyatıyordum, balık baş barbağımı tişlev aldı. Hayran buldum dedi, balığını yedim, pişirip dedi. Haliki çilevagen cahip bir pas ottu da birden kukarıp işe başladı dedi. Şurada ağır bop gitti, tabipke barodum dedi, tabip kaçan buldu bu, ha keçe buldu. Ya böyle şu mükunmaz, bu bir neçe kum boygenge o şey yaptı, bu cüdeyem içi fasad bolup tolup getipti, bunu kesmese bu meydi. Haliki barmağını kesip arıptı tabi, oza eti yaptı. Ertesige borgeneken yine devam etip getipti, kekin macbur bir ağdan kesipti. Ahırı kurtarılıp topuklu bir yaka tırsakke çıkıptı, ondan karası yine keti yaptı. Ahırı tabip soraptı ki, tohtayın deyipti, bir yerde bir man düşünmeye etken narsa böyle yaptı, siz kargış o genge o şey yapsız. Hayatınızda bir ortasını, bir hakkını yiyip zulüm kımadınız mı dese, şunu eslaptı da, varıp o şimdi topma günü işçi, hakkını verme günü işçi düzelmeyse siz. İzlap hali balıkçının topuptu, haligini tohtatıp, tohtayın birader, sizden esizde olsa balığınızı aval oldum, urup, sokup, siz yığılıp getirdiniz, şunda ne mi diyor deyiz dese, bana kargı odayız mı? Yok, ben dua okuyken, ben ne mi deyip dua okuyken siz dese, ben aittim ki, deyipti balıkçı, siz beni balığımı alıp koyduğunuz, bollarım aç kaldı, keti atıp, ya Rabbi, bu adamda menden göre kuvvetli kılıp yaratken eken sen, menden göre bakuvvet kılıp yaratken eken sen, bunga bana küçüğüm yetmedi. Lekin sen bundan kuvvetliysen, sen bundan küçüliysen, bunu senge tapşırdım degen eken. Hali adam yığılıp durup aytıp ki, Allah menge kuvvetini körsetti. Bana bu balığınız hakkı, benden razı olayım deyip keçirim soradı, ahırı kesilgen cahide tohtadı dedi. Şundan ki yani özümge kas kıldım ki dedi, her günü bazarda adamlar ki şunu ayıtı göremem. Bu vakiyeler bekar ki kitabı yazılmadan asırlar mobaydı. Buraya zulüm kıldık mı, onun cezasını alıramız azizler. Bugünlük günde albatta yol tosu burada hakkını alışılmaz, bugün imkaniyatı bulup zulüm kılıçlık. O'zini aytaylik lavozimi bilan zulm qilishlik kimgadir yoki o'zini birorta bir kuchi bilan zulm qilishlik kimgadir nohaq bir zulm qilishlik kimidir haqqini yeb olishlik hammasi shunga kiradi. Shuning uchun bugun biz juda ham mana shu narsadan bir-biriga insonlar zulm qilishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Zulm qildikmi? Albatta javob beramiz. Yoshlar nima bo'ldi? Endi doğru biz hem yaş bulganız bir yerde kattalar, yaşlıkta müşlaşış bulup kalarken, uruş bulup kalarken. Lekin keçirasılar bu derecede şavkatsizlik bulmagan da. Bu derecede şavkatsizlik bulmagan. Hazır malumatlarını kursam hayran kal yapmadım. Mektep okuçularını sonkalardan, başkalardan tığlar çıkı yaptı, başka çıkı yaptı. Ya bunların uruşu bulmaydı, bunların öldüredik o adamdı. Şunu ata ana korup ne makal yaptı buna hiç gerek. Yaşlarımız hem sal uzun oğlaşımız gerek. Çünkü maktab o'quvchisi katta katta odamlar orasida ham bo'lyapti. Qur'oni Karimda Alloh taolo bizni aytadi astaizu billah innamal mu'minuna ikhwa. Albatta mu'minlar bir aka uka birodar. Fa aslihu bayna akhawaykum. Birodaringizlarni oralarini isloh qilinglar. Wattaqulloh la'allakum turhamun. Allohga taqvo qilinglar shoyatki rahim qilinsanglar. Bir-birimiz bilan bir aka ukadek muomala qilishimiz kerak azizlar. Bu hiç kim hiç kimden zor emas. Bitti insanda öldürüp koysak kastın. En yomon günah. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan kaytarganlar. Kur'an-ı Kerim'de bir neşte ayet var. Allah Ta'ala aytadı. Estaizu billah. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا Kim bir mu'minde kastan öldürse فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ Onun cezası cehennem bulur. خَالِدًا فِيهَا O yerde abadi. Abadi dozakka düşer. فَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ
Allah'ın gazabı buladı onge, Allah'ın laneti buladı. Ve addelehu azaben azime. Ve Allah Teala onge alamlik, ağır, uluğ azablarını beradı. Şunun için bu narsadan juda ehtiyot bo'lish kerak. Beşincisi azizler, yana bitti ijtimoiy illatlardan biri mana şu pokiza dinimizi o'rganishligida juda ehtiyot bo'lishlik. Uni o'zini egasidan o'rganish, tayinli odamdan, ulug' ustozlardan ta'lim olish kerak. Dinni o'rganyapmiz, ta'lim olyapmiz, lekin uni o'rganishdan maqsad nima o'zi? Eng birinchi inson o'zini bandachilik, Allohni rozi qilishlik, oxirat. Kim bilandir tortishishlik uchun emas. Kim bilandir janjallashishlik uchun o'qilinmaydi, ta'lim olinmaydi. Ta'lim avvalo Allohni tanish va o'z bandachiligini chiroyli bajarish. Duo qilaylik, Alloh hammalarimizni avvalo o'tib ketganlarimiz rahmat qilsin. Qolganlarimizni salomat qilsin. Farzandlarimizni insoflik, tavfiqlik qilsin. Yoshlarimizga uzoq umr bersin. Orqamizdan qolajak farzandlarimiz orqamizdan duo qiladigan, haqqimizga yaxshi duolarni qilib Allohdan gunohlarimiz mag'firatini so'raydigan zurriyot bersin. Duoga qo'l ochib turgan hammalarimiz bir-birimizga mehr oqibatli bo'laylik. Umrimizni g'animat biladigan, hayotimizni g'animat biladigan, yoshliklarni g'animat biladigan umr ato qilsin. Mana shunday ne'matlarni darig' tutishlikdan Alloh o'zi saqlasin. Wa sallallahu ta'ala ala khayr khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selamü ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Bilasizmi azizler, hazır Özbekistan'da en çok cinayet firibgarlik bilan o'g'irlik ekan. Eng ko'p jinoyat firibgarlik, o'g'irlik. Musulmonlar yashaydigan o'lkada umraga borishlik adadi 100 mingdan ortib ketdi. Hojiga borishligimiz ko'payib ketdi. Masjidlarimizda namozxonlarning soni ortib ketdi. Qur'on kurslari ochilib, necha ming odam Qur'on o'qishni o'rgandi. Lekin firibgarlik va o'g'irlik va jinoyat bu darajada ko'payib ketishligi, demak biz bu berilayotgan imkoniyatlardan go'zal foydalana olmayotganligimizni ko'rsatadi. Demak, taqvoyimiz ustida ozgina ishlashimiz kerak. Taqvo kerak, Allohdan qo'rquv kerak. Shuning uchun bizga murojaatlar shunaqa ko'p bo'lyaptiki, firibgarlikning orqasidan qancha odamlar zahmat chekyapti. Hattoki yaqinda menga bir odam tanishim Telegramdan bir narsa yubordi. Mana xuddi shunaqa qilib ma'viza qilganimni og'zim qimillab turibdi. Bu yoqdan boshqasi gapiryapti, rus tilida tarjima qilgan bo'lib, odamlarga qanaqadir bir makrni, bir pul topishni yo'lini reklama qildiryapti. Hamma ishonyapti, muftiy fatvo beribdi, shu halol ekan. Men aytdim, yo'q, eshitdinglar, u men butunlay boshqa gapni gapiryapman. Bunaqa gap yo'q. Bir tashadi, ikki tashadi, oxiri keyin diniy idoradagi bizning matbuot xizmatimiz bir qator shug'ullanib topdi uni, bir chet elda o'tirgan bittasi keldi. Bu ham bitta firib. Har kuni firib. Qancha odam sodda odamlar kartasini pulini o'g'izdirib qo'ygan, sodda odamlar qanday qilib pulini berib qo'yganini o'zlari bilmay qoladi. Shuning uchun bugun bir oz mana shu haqida gaplashishimiz kerak. Ba'zi holatlarda biz qayta-qayta gapiramizda, bitta gapni ko'p gapirasizlar deydi. Yo'q azizlar. Agar salbiy holatlarni, jinoyat, harom xarij, mana shunaqa gunohlarni gapirmasa,
insonlarda ko'nikish paydo bo'lib qoladi. Agar biz gunohlarni ko'rib indamasdan yursak, ko'nikib qolamiz. Ha, shuning uchun gapirishimiz kerak. Mana bu gunoh, buni qama qayta-qayta bo'lsa ham aytish kerak. Demak, hozir bizdagi eng katta gunohlar hammamizni tashvishga solayotgan shu firib ekanmi? Buni oldini olishimiz kerak. Musulmonda bu narsa bo'lish kerak emas azizlar. Firibgarlik o'zi nima? Firibgarlik bu forscha so'zdan olingan, firib degani bu yo'ldan ozdirish, makr qilish, hila qilish degan ma'nolarni beradi forscha so'zda. Firibgar demak odamlarni hila qilib, aldab molini olishlik, uni haqqiga tajovuz qilishlik. Alloh Qur'onda aytadiki, "Sa'izu billah va la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi." Alloh aytibdi. Yomon makr deyapti. Yomon makr faqat o'zini ahligagina halokat olib keladi. Ko'pchilik o'ylaydiki, men aldab qo'ydim, makr qilib qo'ydim. Yo'q, bu o'ziga bir ofat olib keladi. O'ziga halokat olib keladi. Hech qachon boshqasiga emas. Shuning uchun eng katta mo'min musulmonda ogoh bo'ladigan narsasi mana shu firib, yolg'on narsadan qochishimiz kerak. Allah Kur'an'da aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytanir racim. Wa la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil wa tutlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithm wa antum ta'lamun." Allah aytibdi, "Sizlar bir-birlaringizni mollaringizni nohaq yemanglar. Botil yo'l bilan yemanglar. Bila turib odamlarning mollaridan bir qismini yeyish maqsadida gunoh yo'l bilan uni hokimlarga uzatmanglar." Ya'ni hokim deganda bu yerda hukm chiqaruvchi. Ikkitasi munozara qilib qolar ekanda, keyin ishini hal qildirishlik uchun yolg'on degan bittasiga pora berib, haligi odam buni haqqdor qilib berar ekanda. Hozir juda ham ko'p mana shu firibam ko'p bo'lyapti. Aldab qo'yadida, hatto shunday guvohlarni ham keltirib beradi. Mana shunday narsadan Alloh taolo qaytarib, buni o'ta qattiq gunoh ekanligi va bu qiyomatda Alloh haqq azza va jallaning huzuriga borilganda har bir olingan haq bir kuni qaytarib olinishligini esdan chiqarmaslik kerak. Hammamiz ham bir kuni bu dunyodan o'tamiz azizlar. Hech kim bu dunyoda qolmaydi. Hamma o'tadi. Va hech kimimiz bir-birimizda haqqimiz qolib ketmaydi. Biz-ku insonmiz. Hatto shohlik hayvon, shohi yo'q hayvonni usib o'ldirgan bo'lsa ham haqqi olib beriladi. Chunki bu shohi bor edi, shohi yo'qni o'ldirdi deb. Hayvon. Biz-ku insonmiz, musulmonmiz azizlar. Bir-birimizda haqqimiz qolib ketmaydi. Alloh mana shundan bizni saqlasin ilohim, chunki u dunyoda haqni hisob-kitobi pul bilan bo'lmaydi, amal bilan bo'ladi. Yaxshi qilgan savob amallarimizni olib haqdorimizga beradi. Savobimiz bo'lmasa uni gunohini olib bizga beradi. Shuning uchun bu makrdan, hilladan juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Hozirgi kunda makr qilishlik odatiy bir tusga kirdi. Xalqimiz ham juda ishonuvchi, sodda. Endi u makr qiluvchilar shunaqa bo'lar ekanki, ichingizga kirib olganini bilmaysiz-da. Shaytonga dars beradi. Hatto Imom Buxoriydagi zotga makr qilgan. Imom Buxoriy hazratlari kemada safarga chiqqanlarida yonlarida 1000 dinor pullari bo'lgan ekan. 1000 dinor bu 50 ta zakot nisobida, hozirgi hisoblasak 50 ta zakot nisobi bu degani milliarddan oshib ketadi. Shunaqa puli bilan ketgan. Orada bitta odam kelib gaplashib, Imom Buxoriyni qalbiga yo'l topib, suhbatlashib ketib, ja yaxshi chiqishib qolishgan. Gaplashgan, u yoqdan, bu yoqdan dardlashib, haligi odam bilan uzoq suhbat qilib kemada ketyapti. Shuni orasida Imom Buxoriy hazratlari o'sha 1000 dinor solingan xaltasi haqida ham unga aytib qo'yganlar. Xaltasini ko'rsatib, mana shu yerda borligini aytganlar. Shuncha pulni olib ketyapsiz, siz podshohmisiz, kimsiz deganda, "Ya men bir ulamoman, bu shu Allohning bergan ne'mati" deb olib qo'yganlar. Bir kun, ikki kun vaqt o'tgandan keyin ertalab birdan kemada dot voy boshlanibdi.
Hamma hayron, bir odam o'rtaga chiqib, odamlar yordam beringlar, mana pulim yo'qoldi. 1000 dinar pulim yo'qoldi. Manaqa ko'rinishda, manday bir xaltada deb haligi Imom Buxoriy hazratlarining ichiga kirib ko'ynini olgan odam baqira boshlabdi. Qarang, yillan. Shunda kemadagilar hammasi hamani tintib chiqamiz. O'sha topilsa o'shini jazolaymiz. Hamma yo'qda qarab chiqqan birorta, hatto Imom Buxoriyning ham hamma yo'g'ini titgan, hech narsa chiqmagan. Haligi hayron. Bo'lishi mumkin emas. Men aniq borada deydi, bir necha marta qilib oxiri uni o'ziga odamlar tanbeh berib, o'sha kema sardori san tuhmat qilding, o'qilding deb uni o'ziga tanbeh berib uyaltirishibdi. Kema to'xtagandan keyin haligi odam yugurib kelib Imom Buxoriyning oldiga, "Men tushunmadim." deb yuzini yulib borib gapiribdi. "Siz ko'rsatdingiz, qani u?" desa, "Haligiga qarab, ey nokas, sen shu tuhmatni qilishni boshlaganingda men uni dengizga tashlab yordim," debdi. "Ye, shuncha pulni tashlab yordingizmi?" deganda aytibdilarki, "Men sahih hadis yig'aman deb butun dunyoda aylanaman. Senni arzimagan matoga qilgan tuhmating ertaga mana hadislarimni sahihlik darajasidan chiqarib qo'yishiga yo'l qo'ymayman," degan ekanlar. Chunki hadisni roviylarning eng sahih qiladigan roviylarda bitta talabi hech qachon yolg'on gapirgan bo'lmaslik kerak. Ularda gunoh bo'lmaslik kerak. Kimga isbot qilib beradi? Kimga isbot qilib beradi? U mundoq bo'ldi desa, u aytib turibdi, shakli shamoilini aytib turibdi. Lekin dunyoni pashshani qonatichi hisoblamagan Imom Buxoriy, qarang, shuncha mablag'ni dengizga tashlab, "Alloh, mana o'zing, mana bu qilgan katta mehnat, hadis oldidagi mehnati, ilm oldidagi mehnatiga almashtirdi." Lekin Imom Buxoriy hazratlari yutkizmadilar. Nariga makr hila qilgan yutkizdi. U hali u dunyoda ham yutkizadi. Shuning uchun biz juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Makr shunday narsaki, insonlarni bir-biriga bo'lgan ishonchini yo'qotib qo'yadi, azizlar. Hozir mana shu yerda o'tirganlar hammamiz ham ko'pimiz, aksarimiz endi savdo qilamiz, boshqa qilamiz. O'zingiz aytingchi, birortasi kelib sizga bir ish taklif qilsa, birdaniga qabul qilasizmi? Hammamizda shubha bor. Yo'q deymiz, bir o'ylanamiz, lekin nimani hisobiga? Mana shunaqa makrda hisobiga. Hammaga insof bersin, adashtirmasin, shaytonda sharidan nafsimizni ko'yiga kirib birovning haqqiga xiyonat qilib qo'yishligimizdan Alloh saqlasin. Yurti elimizni tinch qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar.